Siz aka? Albatta. Shusini o'tib berdimmi? Siz uchun berdim. Menga qarang. Sizdan tortib qo'yasiz. Xafa bo'lasiz. Sizdan xursandsiz. Tilla odam. Bo'ldi aka. Sizlar qala boru, pullardan topib bo'lmaydi. Bo'ldi aka. Bor baraka. O, Saxiy bobo, assalomu alaykum. O'zaka qulluq bo'lsin, qaysi biri bo'ldi? Shvecha. Mana o'zi. Nech pul bo'ldi o'zaka? 32 million. 32 million so'm. Zo'r. Tushibizgan qurbonlikka, yaxshilikka ekan-ku, Alloh barakotli qilsin iloyim. O'zaka? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Zo'r, barakasini bersin. Mana. Tomoshabinlar. Uchinchi. Hammaga assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, Nurulov kanali hurmatli tomoshabinlari. Biz bugun Farg'ona viloyati, Farg'ona tuman Ovval Erkaklar bozoridamiz. Hurmatli erkaklar, Xudo xolasa erkaklardan erkaklarcha savdolarni sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotni beramiz. Arzimas mehnatimizga bir donadan like tugmasini bosib, kommentariyaga izohlarni qoldirib turaverasizlar aka-ukalar. Xudo xolasa bugun 23-may sanasi, hafta kuniga shanba. Xudo xolasa mana chiroyli qilib qo'ldan kelgancha sizlarga bozor narxlarini buqalardan boshlab ish ko'chatlarigacha borib ma'lumotlarni beramiz. Xolisona yoritamiz, kommentariyaga izohlar qoldiraverasizlar. Xudo xolasa mazmunli va manfaatli qilib video qilib beramiz akalar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Kirib kelayotgan muborak Qurbon hayiti barchamizga qutlug' bo'lsin. Muborakli va barakotli bo'lsin. Hurmatli akalar, zo'r barakasini bersin hammamizga. Xo'p, chorva ishqibozlari davom etamiz. Yaxshi buqalar kirgan. Aka nech pul bo'libdi? 18 million so'm. Xunajin. Zo'r, barakasini bersin. 18 million so'm bo'ldi. Qora variantda, hurmatli akalar. Ovval chorva bozoridan sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlar beramiz. Yaxshi, chiroyli buqalar kiribdi. Mablag' qarang. Joning sog' bo'lgurlardi. Rosa boqib chiroyli qilib yetiltirib, qo'l bola qilib olib chiqilgan buqalar. Hurmatli akalar, Xudo xolasa Jivoy vesi ham, Jivoy vesi ham 560 kilo kelgan chiroyli holatda boqilgan buqa. 33,5. Bozor 33,5 so'rayapti. Siz nech pul aytyapsiz aka? 35 million. 35 million so'm. Xudo xolasa bitishadigan joyga kelib qolibdi, hisob chiqib qolibdi aka. Xudo xolasa telefon nomeri beramizmi biz ishqibozlar? 91 kodi bilan 681 66 30 telefon raqamiga aloqaga chiqasizlar akalar. Bunisi to'lgan ekan. Mana bunisi 28 million so'm, ha. Bunisi galishtin friz ekan, shu nomerga aloqaga chiqasizlar. Bu nech pul aka? 30 million ozgina kami bor. Xudo xolasa ishqibozga ikkalasini ham kelishtirib beramiz aka. Aloqaga chiqishaversin. Hurmatli ukalar, aloqaga chiqarasizlar. Xudo xolasa ishqibozlarga ikkalasini ham kelishtirib berishadi akalarimiz. Zo'r, barakotli qilsin ilohim. Zo'r narsalar ekan, hurmatli ukalar. O'zi olib boqqan ukalar bo'lsa ham yozib ketaversin. Yaxshi holatda. Xo'p, savdo bo'layotgan joyidan ham sizlarga ma'lumot beramiz. Mana shu ham yaxshi narsa ekan, hurmatli ukalar. Savdo bo'layotgan bitta narx-navolarni bilib o'tib ketamiz akalar. Mana qarang. Chiroyli holatda ekan. Boyaga nech pul berdingiz? Nech pulga bordik? 200 kam, 33. 33. 200 ming so'm kam 33 million so'mga savdo bo'layotgan buqa. Mana qarang, hurmatli akalar. Qora ola chiroyli holatdagi buqa ekan. Nima deysizlar akalar mana? Bo'ylari 1.35. 33 millionga 200 ming so'm kam. Mana qarang. Aka bu hali buzoq shekilli ga bu? Kashar bo'ldimi? Kurak chiqardi? Tish buzgan ekan, ha. Yaxshi holatda ekan. Bering aka, barakasini bersin. Nech pul aytdingiz o'zi? Ha 40 kami bor dedim, bari 30 so'raydi. 33. Kelishinglar, kelishinglar. Kelishinglar akalar. Lekin chiroyli narsa ekan, akalar. Qanchaga bordi usta? 33, 200 mingga 33 bo'lyapti degan savdosi aka. Zo'r. Barakotli qilsin ilohim. Alloh o'zi barakasini bersin. Buqa boqayotgan ukalar, olaman degan ukalar, buni davom ettirib boqsa ham bo'laveradi. Endi ikki kurak bo'libdi. Rosa o'zgaradigan paytga kelibdi. Kir mehnati qilinibdi. Bunchalik qilib olish oson emas, lekin
Hali galishtinni ham ariq variantidan emas ekan. Et boshi yeb ichish yaxshiligi uchun et boshi ham yaxshi holatda ekan. Hurmatli tomoshabinlar, Chorvosh quvozlari laykni bosib hadishgan qilib tursalar, sizlarga qo'ldan kelgancha bozor narxlarini yoritib beraveramiz akalar. Nurlovuzda aka. Albatta. Do'stlar, ko'pchilik aytadi, qanaqa buqa olsam maqsadga muvofiq deyishadi. Endi imkoniyat, sharoitga avvalo qaraladi. Lekin mana shunaqangi buqa olsalaring, keyin olayotganda ham misol shoshilmasdan olinglar. Bir hali nima deydi, qo'rqadigan qo'rqoq mollar bo'ladi bilsalaring akalar. Shu qo'rqoq mol olib qolsalaring, hali semirishi ham, o'zgarishi ham juda past bo'ladi. Natijasi effekti past bo'ladi. Imkon darajasida go'sht yo'nalishiga boqaman degan, bo'rdoqchilikka boqaman degan aka-ukalar, birinchi navbatda paroda bilan keyin gibrid buqa juda zo'r o'zgaradi akalar. Hali buqa sohasida misol mana qarayib necha yillardan beri shu sohada yurgan bo'lsak, qo'rqmasdan tavsiya qilaman. Gibrid holatdagi misol shvedga rossiyskiy gibrid yoki bo'lmasam shvedga simental gibrid, shunaqangi buqalar akalar natijasi bo'rdoqchilikda effekti balandroq bo'lar ekan. Chunki qon, gen uzoqlashgani hisobigami, endi avvalo Allohning berishi birinchi navbatda, lekin o'sha natija ham ko'rsatiladi. Nurullovuz aka. Natijasi ham yaxshi bo'ladi. Shuning uchun imkon darajasida shunaqangi gibrid yoki bo'lmasam paroda yoki bo'lmasam gibrid. Sababi akalar, kimdir 20 millionga oladi, kimdir 30 millionga oladi. Etagida hammasini ham maqsadi hosil daromad olish. Shuning uchun akalar, hali ko'p yillardan beri buqa boqib yurgan aka-ukalarga emas, endi misol mutaxassislari bor. Birinchi navbatda o'sha buqada yaxshi daromad deyiladi. O'sha buqani ham buqasini olsangiz daromad olasiz. Lekin buqaga nisbatan xonajinda yo'nalishiga tushib olgan aka-ukalar kerak bo'lsa, buqadan ko'ra ko'proq foyda yoki ko'proq natija yoki hosil daromad ko'rayotgan aka-ukalar ham juda ham ko'p. Shuning uchun hurmatli aka-ukalar, imkon darajasida paroda yoki bo'lmasam parodaga gibrid holatdagi mollarni olsalaring, effekti natijasi balandroq bo'ladi. Avvalo Alloh obunachilarimizga qanaqangi bir ozgina bir foydali ma'lumot berishga harakatda bo'lamiz. Ozgina bir foydamiz tegayotgan bo'lsa, otangga rahmat deb qo'ysalaring, xudo xolasa, sizlarning mehnatlaringda biz doimo harakatda bo'laveramiz akalar. Ham tomonda semiz buqalar juda ham serob kiribdi mana. Mana shu ham mana paroda, simental paroda akalar. Natijasi bo'lganda, effekti bo'lgan. Mana bu shved, bu ham simental, rossiyskiy simental shekilli. Mana shu gibrid degan shekilli, mana shu shvedga simental chachishib bo'lgan mana gibrid. Mana bu ham gibrid, galishtinga simental gibrid bo'lsa kerak akalar. Misol uchun hamma kimdan qanaqa mol desangiz o'z natijasi fikrini aytishi mumkin. Lekin bu narsani o'ziga yarasha toshtarozisi, misol bunday ko'rgandan keyin o'ziga yarasha buni holatiga qarab turib, misol uchun paroda belgilanadi akalar. Zo'r, effektli narsa ekan. Ammo katta narsa ekan, o'ta yirik narsa ekan. Hurmatli tomoshabinlar, mana. Mana qarang. Mana. Mana shu ham bo'yi ham 1.40. Mana shu 2 yashar endi bo'ldimi? Barakasini bersin akalar. Ya ertaga boqqandan keyin zo'ri mana shunaqasini olib boqsangiz, ertaga effekti ham natijasi ham. Endi lekin o'ziga yarasha buni akalar mehnati bor, yemi bor, o't xashagi bor, o'ziga yarasha mehnati bor. Aka necha baho so'rayapsizlar? 50 million narx. Bozor 50 million berdi, ha? 50 million so'm bozor beribdi, hurmatli aka-ukalar. Qurbonlikka so'yaman degan aka-ukalarga bitta akamizdan nomerini so'rab ko'ramiz, bersalar mana tavsiya qilsa bo'ladigan. Tayyor kurak chiqaribdi. Shuning uchun zo'rini olib so'yaman deganga tushadigan variant ekan. Telefon nomeri bormi aka, ishqoz? Ayting. 90 kodi bilan 777 3801 3801 telefon raqamiga aloqaga chiqasizlar. Hurmatli aka-ukalar, mana bu tomonda simental. Simentalda ko'pchilik ishqoqi bor yoki boshqa deydi. Mana parodasi o'sha tagi chiroyli yaxshi bo'lsa, boshi.
etagi ham xudo xolasa mana shunaqangi zo'r effektli bo'laveradi akalar. Hali sementalni faqat kichkina buzoqchasini 30 millionligini olib boqsang zo'r bo'ladi degani emas. Misol o'sha 23 million, 24 million, 25 millionlik misol uchun mana Rossiya davlatidan kirib kelgan bu buqalar ham o'sha hosil daromadini natijasini beraveradi akalar. Xo'p, layt bosib turasizlar. Mana qarang. Bu ham o'ta chiroyli bo'pti. Ha, Hoji aka? Nech pul bo'pti Hoji aka? Xo'sh buning. Qancha million dedingiz? 47 million. 47 millionga Shoyat akam bermabdi. Barakasini bersin. Zo'r. 47 million. Narigi sizdan emas-ki? Yo'q, mendan. Bundan narxini bilmaysiz. O'ta chiroyli. Bundan narxini bilasiz? Yo'q, bundan narxini ham bilmaysiz. Ha, sizlarkimi bu? Kattasi sizlarkimi? Aka 47 ga bermadingizmi? 47 ga bermadingiz, bozor savdo qilibdi. Qurbonlikka telefon nomeri berib o'tgaylik aka. Yaxshi insonlar 99 kodi bilan 403 6058. Akalar qo'l bola chiroyli holatda boqilgan. Semizligi o'ta to'lgan. Oldi ham, orqasi ham to'lgan. Kuragi chiqargan ekan aka-ukalar. Qo'sobxona, oshxona bo'ladimi yo qurbonlikka yaxshi niyat qilgan aka-ukalar bo'ladimi? Xudo xolasa chiroyli go'sht chiqadi, yaxshi narsa chiqadi. Tavsiya qiladigan, eng yaxshi hali o'zimizning Hoji akalarimizga tavsiya qiladigan narsa ekan. Akamizga aloqaga chiqasizlar, bozor holati 47 so'ralibdi. Endi talashib tortishib olinadi. Olganga ham, sotganga ham biz Allohdan baraka so'raymiz akalar. Like bosib ko'ramiz. Zo'r, barakasini bersin. 28 million 700 mi? Ha. Bo'g'ozmi aka? Bo'g'oz ekan. Yaxshi mol ekan lekin xo'jalikka maza qilib mol qiladigan. Barakasini bersin. Nimadagi ukalaman? Zo'r. Nabaki. Barakotli qilsin ilohim. Qaranglar. O, baki ukalar. Havo bo'layotgan joylarda. Bozor yana 300 ming so'm men qo'shib qo'ydim. Xo'pdi? Nech pulga bo'lyapti-kan? Kiskam 23. 23 million so'mga 200 ming so'm kam bo'lyapti ekan. 22 million 800 ming so'm. Mana ukalar, nima deysizlar mana? O'zimizning Mesni paroda buqalardan. O'zimizning Mesni paroda buqalardan savdo bo'layotgan joydan mana ukalar. Farg'ona viloyati. Farg'ona tumani. Avval chorva bozori. Erkaklardan erkakcha savdolar. Bulardagi ukalar layt bosib turamiz. 22 million 800 ming so'mga bor aka degan joyga. 22 800 oldin boy aka. Zo'r, barakasini bersin. Aka ko'chatchalar nech pul oldi? 28 bo'ldi. Jupa, ha? Bulardagi ukalar jupi 28 million. Galishtin. Xunajimmi bittasi aka kelasi? Bitta xunajim, bitta novvoz. Paroda mollar ekan. Bulardagi ukalar mana. Jupi 28 o'pdi. Barakasini bersin. Shu molni 39,5 millionga beraman deyapti egasi. Nech pul beryapsiz? Men 38 beradi. 38 million. Ozgina pishadigan joy qolyapti ekanda. 1,5 million, 39,5 ga olib keting, akam bo'lasiz. Qo'shamga beraman deyapti. Mana qarang, zo'r narsa ekan, hurmatli ukalar. Ishqibozlariga savdo bo'layotgan joyidan. Lekin juda chiroyli boqilgan ekan. Endi bozorda hazır huzur bo'ladi. Lekin akalar, misol insoniyat borki, nas bor, yolg'on gapirishimiz mumkin, aldashimiz mumkin. Bu chorvada shunaqa narsaki, paroda aldamaydi aka bizni. So'ng banda aldash mumkin, nas g'olib kelish mumkin akalar, lekin paroda aldamaydi. Sababi akalar, shunaqangiz chiroyli, yaxshi, zo'r paroda mollardan olib boqiladigan bo'lsa, tega o'z natijasini ko'rsatadi. Nima deydilar akalar? Hammamiz ham xom sevgan banda bizda. Lekin mana qarang. O'ta beldor aka. Chiroyli holatda ekan. Nech pulga bordi buning mashinasi boy aka? 43 million, ha? Zo'r, barakotli qilsin ilohim. Bumadagi ukalar 43 million so'm savdo bo'ldi. Bumadagi ukalar mana. Ham qaraysiz, mental ko'chatchani bitta bo'lib o'tamiz. Bitta yozing menga, bitta yozing. Nech pul oldi? Nech pul oldi ekan? Nech pul oldi ko'chatcha? 20 million. 20 million so'm. Zo'r, barakasini bersin. Hurmatli akalar, semental ko'chatcha 20 million so'm. Buni savdosi hali ham bo'lyapti akalar. Mana shu Galishtinda 22 million 800 ming edi hali biroz oldin 23,5 million so'mgacha chiqdi akalar. Kurak yuzgan ekan, lekin ehsonga zo'r narsa ekan akalar.
nima deysizlar akalar, lekin yo'lida dehqondan dehqon bir-biriga savdo bo'lyapti. Hurmatli tomoshabinlar, mana qarang ko'chatda. Chiroyli narsa ekan. Haqiqiy sutga to'ygan ekan jonivor. Bu kimdan aka bilmayman aka. O'ta zo'r narsa ekan. Mana qarang. Aka ko'chat kimdan aka bu? Sotildi aka. 30 ga? Voy mashalloh, hurmatli aka-ukalar, 30 million so'mga sotilibdi. Rosa chiroyli narsa ekan mana. Sutga to'ygan polvon narsa ekan haqiqiy. Videoga boshqacha chiqar ekan. Hurmatli aka-ukalar mana. Ko'chat. Mana shu ham simentalli xona borda mana shu narsada ham akalar mana. Tuyoqlarni baquvvatligiga e'tibor beringlar-da mana. Shunda ham simental xona bor. Ota o'sha ona zo'r boqqan, parodasi ham yaxshilik hisobiga shu natijani berganda, hurmatli aka-ukalar. Mana yuvvoshligini qarang, yuvvosh hali nima bo'ladi-da ular. Juda beozor deydimi? Mana qarang.